how praised Kusanov. Husanovning oxirgi o'yinlari shunchaki dahshatli bo'ldi. Biz bundan juda xursandmiz. Shuni alohida aytishim kerakki, Arsenal bilan o'yindan keyin u 1 oy davomida 1 daqiqa ham o'ynamadi. Bu juda uzoq muddat edi. Uning mashg'ulotlardagi va kiyinish xonasidagi o'zini tutishi Husanovni aynan shu xislatlar xarakterlaydi. Qiyin lahzalarda futbolchining kimligi jamoada o'zini qanday tutishida bilinadi. Bilmadim, lekin ishonchim komilki, bu uning ota-onasidan olgan tarbiyasi, O'zbekiston ta'siri. U Fransiyada, Parijda atigi bir necha oy bo'ldi va darrov bu yerga, Angliyaga, Manchester Cityga keldi. Bunday o'zgarish oson emas, lekin u eshitdi, o'rgandi va albatta jismoniy holati shunchaki yuqori darajada. Manchester City juda ko'p yillar davomida eng yuqori saviyadagi markaziy himoyachiga ega bo'ldi deb o'ylayman.